Biznes partner avto maktabi sizni B va B toifalar bo'yicha avto o'quv kurslariga taklif qiladi. O'quv kurslari aynan sizning vaqtingizga qarab belgilanadi va mashg'ulotlar malakali mutaxassislar tomonidan o'tkaziladi. Sizda 1 yil muddatga kredit hisobiga o'qish imkoniyati mavjud. Shunday ekan, shoshiling. Qulay fursatni aslo qo'ldan boy bermang. Xizmatlar litsenziyalangan. Bizning manzil Urganch shahar vokzal oldi 1 uy. Mo'ljal Urganch temir yo'l vokzali. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 465 88 44 97 kodi bilan 526 88 44. Urganch axborot konsalting jamiyati Rossiya Federatsiyasining nufuzli davlat universitetlariga o'qishga kirish uchun hujjatlarni rasmiylashtirishda konsalting xizmatlarini ko'rsatadi. Yo'nalishlar quyidagicha: buxgalteriya hisobi, analiz va audit, moliya, kredit, yurisprudensiya, kadrlar menejmenti, maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim, psixologiya, tabiatni muhofaza qilish va ekoxavfsizlik, mashinasozlik va transport logistikasi, elektrotaminot, axborot texnologiyalari, turizm va boshqa qator yo'nalishlar mavjud. Ta'lim shakli sirtqi masofaviy texnologiyalar qo'llanilgan holda olib boriladi. Ta'lim muddati 5 yil. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 966 77 27 91 kodi bilan 431 93 00. Manzil Urganch Davlat Universiteti ro'parasidagi aqlli bekat. Sultan Scholarship kompaniyasi Xitoy, Singapur, Malayziya, Italiya, Ispaniya, Turkiya, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlarining oliy o'quv yurtlariga imtihonsiz tarzda o'qishga kirishni kafolatlaydi. Bizda 250 dan ziyod fakultetlar mavjud: iqtisodiyot, turizm, psixologiya, tibbiyot, menejment, pedagogika, yurisprudensiya, sport, neft, gaz va boshqalar. Ta'lim turi kunduzgi sirtqi, onlayn sirtqi, kechki masofaviy. Manzil: Xorazm viloyati Urganch shahri, Jasmin shirinliklari. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 772 94 94 94 kodi bilan 232 00 04 97 kodi bilan 566 50 50 93 kodi bilan 758 58 86. Uy-joy sotish yoki sotib olishda qiyinchiliklarga duch kelyapsizmi? Endi Temirov Group kompaniyasi orqali sotish yoki sotib olish yanada oson. Shartnoma asosida biz sizga ko'maklashamiz. Biz bilan Xorazm viloyati bo'ylab uy-joy sotish yoki sotib olishingiz, ijaraga xonadon olish yoki ijarachi topishingiz mumkin. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 413 45 45, 90 kodi bilan 719 20 20, 93 kodi bilan 468 02 03. Электродвигател, редуктор, кондиционер, БК кислород баллон, Эссер электроника, видеомагнитофон, Эссер компьютерлары, Эссер аппаратураларны сатып алабыз. Мурожаат үчүн телефонлар 97 код менен 528 02 02, 93 код менен 187 68 30. Xorazm viloyati Xonqa tumani Madir qishlog'ida chorva mollari va dombog' jo'ja boqishga mo'ljallangan 500 metr kvadrat ferma sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 512 13 29. Rossiyada o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimiz diqqatiga. Endilikda siz Ras universitet bilan Rossiyaning top mingtaligidan joy olgan eng nufuzli universitetlar talabasi bo'lishingiz mumkin. Bizda ijtimoiy, iqtisodiyot, texnika, tibbiyot, IT sohalari bo'yicha barcha yo'nalishlar mavjud. Imtihonlarni O'zbekistonning o'zida Ras universitet ofislarida topshirishingiz mumkin. Birinchi bosqichdan keyin hech qanday imtihonlarsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirib o'tkazishingizga amaliy yordam beramiz. Mo'ljal Darita savdo majmuasi ro'parasi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 544 56 56.
Qozog'iston ko'miri cheklanmagan miqdorda sotiladi. Manzil Xonqa tumani. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 511 93 22, 97 kodi bilan 211 84 35. Xorazm viloyati Yangiariq tumani Al-Xorazmiy ko'chasida 2-qavatda joylashgan 3 xonali kvartira sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 505 12 33, 99 kodi bilan 742 78 43. G350DA davlat raqam belgisi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 685 9906. Xorazm viloyati Urganch shahri markazida 4 qavatli binoning 4-chi qavatida joylashgan yangi ta'mirlangan bir xonali kvartira barcha jihozlar bilan kelishilgan narxda sotiladi. Mo'ljal 18-chi son maktabgacha ta'lim tashkiloti. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 708 18 19, 97 kodi bilan 137 09 59. Xorazm viloyati Yangiariq tuman markazida 2 qavatli yangi ta'mirlangan hovli joy kelishilgan narxda sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 708 18 19, 97 kodi bilan 363 01 55. Xorazm viloyati Bog'ot tumani Beruniy mahallasida qurilayotgan 4 qavatli uy-joy qurilish obyektiga malakali bo'yoqchi va pardozchi ishga qabul qilinadi. Oylik maoshi ishpay usulida to'lanadi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 221 34 73, 94 kodi bilan 313 33 27, 95 kodi bilan 606 34 10. Xorazm viloyati Urganch shahrida 4-chi qavatda joylashgan 3 xonali kvartira sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 942 28 26. Xorazm viloyati Xiva shahri Qosimobod posyolkasida nonvoyxona ijaraga beriladi. Manzil shlakoblok zavodi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 712 42 68, 91 kodi bilan 571 35 45. Toshkent shahrida ishlashga yangi ekskavator, pogruzchikka haydovchi kerak. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 005 22 25, 91 kodi bilan 415 08 06. Yangiariq diagnostika klinikasida bemorlar ochlik bilan davolanmoqda. Birlamchi kelgan bemorlar klinikada tekshiriladi. Ochlik bilan surunkali yallig'lanish kasalliklari, bepushtlik, o'smalar, boshlang'ich stadiyalarda, artrit va disk churralari, nevroz va shizofreniyalar, ovqat hazm qilish sistemasi kasalliklari, yurak-qon tomir va o'pka kasalliklari, teri kasalliklari va allergiyalar samarali davolanadi. Klinikada UZI tekshiruvlari, EKG laboratoriya tekshiruvlari, fizioterapiya, xijoma yo'lga qo'yilgan. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 018 95 33, 94 kodi bilan 317 95 33.